Ko'z tegmasin oilamizga. Dilmurod aka, bering. Bermayman, o'zimga chiqaradi. Voy, bering. Yo'q. Dilmurod aka, Yo'q. oyijon, qarang. Ey, Nima? Qo'y joyiga. Nimaga? Tovuq ko'rmaganmisan? Nima? Oyijon, bu gap menga tegishlimi, Dilmurod akamgami? Lучше yonini olib berasiz buni. Mana. Dilmurod, Qolmasin. Sani deb oilalarini, ota onalarini, onalarini, adalarini sani deb tashlab kelganlar. Shu bitta tovuqga arzimaydlar, shundaqgina qanotga. Ana, Bittadan to'g'aygan olag'o. Oyijon, мороженое ham yegim kelyapti, chips, kola. Yana katta. Yana qulupni, Turshing. Olib chiqib beradi. Shaftoli qoqimi. Shaftoli qoqi yegim kelyapti, oyijon. Сырный палочка ham. Hozir olib kelaman. Hozir. Oyijon, qarang, qo'rqyaptilar, oyijon. Ha, tog'asi, olib bering. Ha, to'riningni. Hop. Voy, o'ldirib yuborsangiz kerak. O'ldirib yubormaymiz, молодец. O'tolmayapman. Мужик im mani, мужик im mani, endi o'tiring. O'tolmayman. O'ting. Tegmasin oilamizga, shodiyona bayramimizga. Ko'z tegmasin oilamizga.